Fatarahmat Nilüfer. Fatarahmat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Demak, azizlarim, bugün sizlar bilan yakuniy dars. Yakuniy darsda men har doim hamma mijozlarimga o'zim mijozlarimga deyman, hamma o'quvchilarimga shaxsan o'zim ustozlik fotihasini berib yuborishni yaxshi ko'raman va ustozlik energiyasini berib yuborishni yaxshi ko'raman va bugun sizlarga ko'zlaringiz kulib turibdi ustoz va bugun sizlarga ajoyib texnika tayyorlab qo'yganman, ajoyib meditatsiya tayyorlab qo'yganman. Ustoz jon, assalomu alaykum. Sizga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Qani endi darslaringiz tugamasa edi. Assalomu alaykum. Bugun juda go'zalsiz, Nurxon Omonova, katta rahmat. Sizni ko'rsam kayfiyatim ko'tariladi. O'zi maqsadim ham shu. Hammani kayfiyatini ko'tarishga harakat. Assalomu alaykum ustoz jonim, juda go'zalsiz, Murodova. Katta rahmat. Demak, bugun sizlar bilan ajoyib darslikni o'tamiz. Bugungi darsimiz qisqa bo'ladi, chunki yakuniy darsliklarimiz o'zi savol-javobdan iborat va undan keyin sizlarga energiya beraman. Va shu bilan birgalikda biz sizlar bilan tasavvur kuchi ajoyib treningimizni yakunlayman. Bizni yangi kurslarimiz ochilyapti. O'ylaymanki, yangi kurslarimizda xudo xohlasa sizlar bilan yana birga bo'laman deb umid qilaman. Borgan sari yosharib boryapsiz. Bu meditatsiya bo'lsa kerak. Bu meditatsiyaning kuchi. Azizlar, vaqt intuitsiyada ko'rishamiz albatta. Azizlar, endi o'tgan darsliklar bo'yicha hamma savollarni berishingiz mumkin. O'tgan darsliklar bo'yicha savollarga javob beraman. Kimda qanday savollar bor o'tgan darsliklar bo'yicha? Zulxumor Aliyeva, assalomu alaykum go'zalim. Sizni sevishimni bilasizmi? Bilaman Gulzoda. Men ham sizlarni sevaman. Ustoz, art intuitsiya darsligingizda ko'rishish niyatim bor, ilohim. Azizlar, o'tgan darsliklar bo'yicha savollar, texnikalarni qavatsizlar. Ura, men sizni o'qiyman va intizorlik bilan kutaman. Art intuitsiyani, ya'ni malatsi, bu yana bir g'olibliklaringiz azizlarim. Bu yana bir o'z ustingizda ishlashingiz, yana bir g'olib bo'lishingiz. Ustoz, ishchan emasligingni oshgan. Savolingizni tushunmadim. Iroda Rahimova. Kimni o'tgan darsliklar bo'yicha savollari bor? Darsliklar bo'yicha kimda savollar bor? Savollaringizni yozinglar. Savollaringizga javob beraman va o'tgan darsliklarni yana bir sizlar bilan
Mende haması tinç iken, maksatken yalqovlik qilar ekanman. Nima qilsam bo'ladi? Yalqovlik qilar ekansiz. Nima qilsam bo'ladi? O'zingizni chochingizdan tortib, botqoqdan olib chiqsangiz bo'ladi. Hamma g'oliblar yalqovlikni o'zini majburlab yengishga harakat qilishgan. Xuddi shunday men ham. Bir xil paytda menda ham yalqovlik bo'lib qoladi. Shunda men o'zimni ongimga aytaman, xo'p bo'pti, hozir bugun biz sen bilan dam olamiz. Ertaga yana sen bilan dam olamiz. Indinga biz sen bilan ikki kunlikni bitta qilib harakat qilamiz deb ongimga tushuntiraman. Ongim bilan kelishgan holda harakat qilaman. Shuning uchun yalqovlik bo'lganda ozgina to'xtab, lekin shu bilan birgalikda ongingizga tushuntirib, men hozir ozgina dam olaman, to'xtayman, lekin keyin sen bilan birgalikda biz gazni bosamiz, ya'ni gazni bosib harakat qilamiz deb ongingizga tushuntirishingiz kerak. Darsliklar menga juda katta yordam berdi. Ustoz, familiya ismim oldidagi smayliklar bu kompyuterda avtomat tarzdami? Men doim g'oliblik kubogida turdim bir marta. Ayiqpolvon bo'ldim, kecha malohatni darslarda harakata bo'ldim. Men sizni umuman tushunmadim. Xo'p, darsga oid yana savollar bormi? Ustoz, men o'g'limni munosabatiga tasavvur qilib, muhabbatiga tasavvur qilib erisha olamanmi? Qanday qilaman? Iltimos, birorta maslahat bering. Abduraimova Gulnoza, biz bu temani o'tganmidik? Darslikka oid savol beringlar, iltimos. O'tgan darsliklarga oid kimda qanday savol bor? Savol bo'lmasa, biz sizlar bilan meditatsiyaga o'tamiz. Va biz sizlar bilan meditatsiyani, yakuniy meditatsiyani bajaramiz. Manda loyiq emaslikni his qilaman. Masalan, manda hamma narsa bor, ammo ular ba'zan mannikimi deyman yoki talmovsirab qolaman. Xuddi shu hayotda hayotga man munosibmasdek. Mani kursga biror odam, keyin oilamdagi boshqalarni ko'rsa, yo'q, sen o'sha oiladanmisan deyishardi. Loyiq emas, munosib emas deb bilaman. Siz munosib emas deb bilishni istaysizmi o'zingizni? O'zingizni munosib emasligingizni, munosib emasligingizda yashashni istaysizmi? Ongingizga savol bering, men shunday yashashni istaymanmi? Agar istamasangiz, chunki yo'q degan keladi. Agar istamasangiz, unda o'zingizga munosiblikni, loyiqlikni his qilishga harakat qiling. Ya'ni ongingizga uqtiring, munosiblik, loyiqlik hissi men uchun qanaqa bo'ladi va men munosibman. Bu yerda sizga affirmatsiyalar yordam beradi, texnikalar. Biz sizlar bilan munosiblik texnikalarini qilganmiz. Shu texnikalarni qayta qilish kerak. Qancha ko'p qilsangiz, shuncha yaxshi. Oldingi darslarda ham aytganman, hozir ham aytaman. Men bugungi kunda 3 soatga yaqin meditatsiya qilaman, chunki o'z ustimdan ishlashni istayman. Agar siz harakat qilmasangiz, chunki mana sizda kam harakat sezilyapti. Harakat yo'q sizda. Harakat qilmasangiz, unda tabiiyki shu holatda qolib ketaverasiz. Savolim yo'q. Meditatsiya qilaylik ustozjon. Menda ikkilanish ko'p. Demak, yana mashq qilish kerak. Men sizni Alloh uchun yaxshi ko'rdim. Men ham sizni Alloh uchun yaxshi ko'rdim. Ustoz, siz bergan texnikalarni, meditatsiyalarni qancha vaqtgacha butun umr qilish kerak? Chunki butun umr ulg'ayasiz-ku, to'g'rimi? Butun bu sizni hayot tarzingizga. Mana e'tibor bering. Siz oldin boshqa bir hayot tarzida yashagansiz. Mana bu oldin sizni hayotingiz bo'lgan. Mana bu
sizni şu vaqtgacha yaşayan hayatınız bo'lgan. Bu hayatingiz sizga qay bir tomonlama to'g'ri kelmagan, o'zgartirish kiritishni xohlagansiz. İstemeyensiz bu hayatta yaşarsını, özgürtürüş kırıkçını istediğinizde ve ulgayışını istediğiniz ulgayışı ise bana tipadaki hayat hesablanadır. Bu yerdeki hayat hesablanadır. Demek siz bu yerdeki hayatta uçuşunuz gerek. Bu yerdeki hayatta uçuş için bu yerdekilerdeki yaşayışınız gerek. Bu yerdekilerdeki yaşayış ise her daim maşqlarni qilish, vazifalarni bajarish, hayot tarzingizni o'zgartirish, ya'ni bu sizning men ham oldinlari meditatsiya qilmasdim, men ham oldinlari texnikalar qilmasdim, mashqlar qilmasdim. Bugun 3 soatgacha meditatsiya qilaman. 3 soatdan oshiqam meditatsiya qilaman. Ya'ni bu meni hayot tarzim bo'ldi. Yo bu sizning hayot tarzingiz bo'ladi yoki bo'lmaydi. Albatta, meditatsiyalarni har doim qilib yurish kerak. Menda puldan qo'rquv bor, Iroda Rahimova, unda zudlik bilan sessiya oling. Menda ochilish boshlandi kechadan, malatsi. Ustoz, juda ko'p ishlarni rejalashtiraman, lekin ulgura olmay qolaman, juda harakat qilaman, baribir ulgura olmayman. Demak, vaqtni ko'proq oling. Qisqartirmang vaqtni, vaqtni uzunroq oling. Shunda bemalol ulgurasiz. Menda qo'rquv bor hali ham. Hali ham qo'rquv bo'lsa, demak, biron bir chuqur blok bo'lishi mumkin. Chunki chuqur bo'lsa blokingiz, unda texnikalar kamroq yordam beradi. Unda chuqurroq ishlanishi kerak, ya'ni sessiyalar, katta narsalar olinishi kerak. Demak, loyiqlikdan meditatsiyalar ham yordam berar ekanda, albatta. Shuning uchun ham sizlar bilan meditatsiya qildik. Ustoz, bir maqsaddan ikkinchi maqsadga o'tayotganda tushkin holati bo'lishi mumkinmi? Men hozir yana shu holatga tushib qoldim. Bir maqsaddan ikkinchi maqsadga o'tayotganda bir maqsadingiz yakunlandimi? Yakunlangan bo'lsa, ongingizga ko'rsating, mana bu maqsadim yakunlandi, amalga oshdi. Men g'olibman, men molodetsman. O'zingizni rag'batlantiring. Siz o'zingizni rag'batlantirmasdan ikkinchi maqsadga o'tib ketyapsiz. Qani bizning boshidagi darsliklarimiz? Esingizda bormi o'zingizga bo'lgan muhabbat, o'zingizga bo'lgan mehr? Ikkinchi darsligimizda adashmasam, o'zingizga bo'lgan mehr, o'zingizga bo'lgan muhabbat, o'zingizni rag'batlantirish. Qani, demak, qilmayapsiz bu mashqlarni. Katta davralarda bo'lib qolsam o'zimni haligacha erkin his qilmayman. Nima qilishim kerak, ustoz? Bu yerda tepada aytganimdek, avvalambor erkin his qilmasligingiz o'zingizga bo'lgan ishonchni oshirmaganligingiz, ya'ni darsliklar qilinmagan, uyga vazifalar bajarilmagan. Agar darsliklar qilinganda, uyga vazifalar bajarilganda edi, siz bunday holatga tushmasdingiz, o'zingizni rag'batlantirganligingizda edi, o'zingizni loyiqligingizni his qilganingizda, ko'proq mashq qilganingizda edi, bunday holatni his qilmasdingiz. Demak, siz bir marta, ikki marta, uch marta mashq qilib bo'ldi, hozir endi men shunday holatda yuraman deb o'ylaysiz. Men juda ko'p marotaba aytganman, hozir ham aytaman. Siz bir marotaba samolyotga o'tirib, haydashni o'rganib ololmaysiz samolyotni. Ko'p o'sha hayot tarzida yashashni o'rganishingiz kerak. Наша интуиция никогда не подводит. Всегда можно положиться на интуицию, да, конечно. Интуиция никогда не подводит, но мысли и прошлый опыт он подводит. Нужно уметь отличить голос мысли и голос прошлого опыта и интуицию. Это разные вещи, но очень часто, к сожалению, мы не умеем это определять. Ustoz, qaysi meditatsiyalarni har kuni qilasiz? Masalan, bizga ham to'g'ri keladiganlarini aytayapman. Masalan, o'zimizga sevgini har kuni qilasiz. Hamma meditatsiyalarni har kuni bir umr qilsangiz bo'ladi. Men darslikda bergan meditatsiyalarni hammasini har kuni bir umr vaqt qilsangiz bo'ladi. Я прощала отца, отпустила, но пройдет время, у меня опять начинают
у меня опять начинаю его обвинять. Но пройдет время, у меня опять начинаю его обвинять. Я не поняла вопрос. Упростите вопрос. Что посоветуете? Я прощала. Если вы прощали отца, но все равно обижаетесь на него порою, то это говорит о том, что у вас есть где-то очень сильная глубинная обида. Основа всех обид, то есть которая находится в глубине. И вы просто до туда не добрались. Вам нужно до туда добраться, то есть сделать глубинные сессии, глубинные проработки. Записьlarınız otobolaylik ustoz Jonas Zamil Tomas. Sizdan o'zimizga qayta anglashlar uchun kerak bo'ladi. Записьlarni hali sotishimni bilmayman. Sotish-sotmasligim noma'lum. Chunki biz bu platforma bilan bizni o'rtamizda kelishuv bor. Darsliklar tugagandan keyin bu platformadan darsliklar o'chirilishi kelishuvi bor bizda. Shuning uchun agar qoldiradigan bo'lsak, bizga qancha pulga tushadi bu darsliklarni platformada saqlash va boshqa narsalarni hammasini hali kelishganimiz yo'q. Balkim biror kun bizga kelisharmiz. Platforma meniki shaxsan o'zimniki emas, bilasizlar, bu onlayn maktabli platformasi. Balkim biror kun bizga agar o'rtada kelisha olsak, sotilar, lekin hozir men hech narsa deya olmayman bu haqida. Orzunu uşalgandek tasavvur qilsak, ongimiz allaqachon uşalibdi orzusi deb ishonib, uşaltirmay qo'ymaydimi? Mana qarang-da. Qachonki siz ishonsangiz, orzuingiz haqiqatdan keladi. Orzu haqiqatdan sizning hayotingizga siz ishonganingizdagina keladi. Chunki eng katta tortishish qonunining kuchi bu ishonch hisoblanadi. Ishonch bu juda ham katta kuch. Sizning darslaringiz bir umr kerak, ustozjon bizga. Ustoz, atrofimdagilarni menga yuqori baho beradi, ammo men o'zimga past baho beraman, bilmayman nega. Demak, o'zingiz bilan yana ishlang. O'zingizni rag'batlantirish, o'zingizni sevish, o'zingizni borligingizcha qabul qilish, esingizda bo'lsa, ikkinchi darsliklar. Qayta-qayta ikkinchi darsliklarni qilinglar. Men texnikalarni bajarganimda to'g'ri qilyapmanmi degan savol kelaveradi. To'g'ri qilyapman. Bu inkor dasturi. To'g'ri qilyapmanmi, to'g'ri qilmayapmanmi, o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Bu inkor, ya'ni ongingiz qay bir tomonlama inkorni yoqyapti. Shunda siz ongingizga ko'rsating, men qilayotganim men uchun eng to'g'risi hisoblanadi. Men qilayotganim men uchun eng yaxshisi hisoblanadi. Ya'ni menda mana shunday to'g'ri bo'ladi. Assalomu alaykum ustozjon, men kimdandir nimadir so'rasam hayajonlanaman. Bu o'zimga ishonchim kamligidanmi? Albatta. Albatta, o'zingizga bo'lgan ishonch kamligidan. Menda meditatsiyada mashinani maqsadi bo'yicha qilgandim. Lekin 5 yildan keyin deganingizda menda butunlay boshqa mashina va boshqa mamlakatda edi. Shunday bo'lish albatta. Albatta. Mumkinmi? Yoki aqling o'yinimmi deb o'ylab qoldim deganingizda. Albatta 5 yildan keyin boshqa mashin bo'lishi mumkin. Agar siz mashinani qo'ygan bo'lsangiz, u holda demak siz bu yerda o'zgaradigan narsani qo'ymasdan yoki bo'lmasa 5 yildan keyin qo'ymasdan 5 oydan keyin qo'ying. Men buni ham meditatsiyada aytganman. Balkim 5 oydir, balkim 5 kundir, balkim 5 haftadir. Tushuntiryapman? Vaqtni qisqartiring. Buni kecha Kia kanalingizdagi beminnat behr berish meditatsiyasini ko'rdim. Shundan foydalanaman. Malatsi. Men barcha maqtovlarni o'zimga qilganim sal ishonchim ko'payib ketdi va bemalol sizni darslaringizdan maslahatlar beryapman. Ustozim, sizga katta rahmat. Malatsiz, Zumor Aliyeva. У меня опять начинается то же самое обвинение. Я вам ответила наверху. Juda ham ko'p yillar ichida noto'g'ri dasturlar va negativlarda yashaganman. Buni birinchi darsdayoq angladim. Endi tozalanayapman. Ichim endi bo'shab, bo'shlik boshlandi. O'rnini qanday to'ldiraman? Muhabbat bilan to'lishni istayman. Maslahat bering, muhabbat bilan to'ldiring.
Ustoz, sizga rosa ham havasim keladi. Sizda energiya bo'lishni juda xohlayman. Meditatsiya qiling. Menga energiya meditatsiya beradi. Darsliklar bir oycha turadimi? Yo'q, 2 kundan keyin darsliklar o'chiriladi. Ustoz, men darslarni konspekt qilib oldim. Hammasini, malatsin. Demak, sizda harakat bor. Va men o'ylaymanki, sizni harakatlaringiz sizni yuqori martabalarga chiqishingizga yordam beradi. Menda intuitsiya rivojlandi. Dars davomida sizga katta rahmat. Hozir asta-sekinlik bilan sezayapman. E'tibor berayapman. Malatsi. Mana shunday darslar, ya'ni treninglar yana bo'ladimi? O'zimizni rivojimiz uchun bilmadim, va'da bera olmayman. Ma'lumot ko'p, ongimga sig'dirishim oson bo'lmayapti. Ustozjon, siz shuncha axborotni qanday sig'dirasiz? Ongingizga siri nimada? Sig'diraman, men qabul qilaman. Qachon biz sig'dirmaymiz? Qachon inkor dasturini yoqsak, qabul qilmasak? Qachon ongga kirmaydi bilim? Qachon ong o'sha bilimni qabul qilmasa? Qabul qilmaslik qayerdan keladi? Inkor bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin emasmi? O'xshaydimi? O'xshamaydimi? Bilaman, biladimi? Bilmaydimi? Men kecha o'quvchilarimdan biri aytib qoldi, men shuncha dars olyapman, lekin hech narsani bilmayapman dedi. Albatta, inkor bilmayapman dedingizmi? Bilolmaysiz hech qachon. Bilyapman, o'zimga yetarlicha bilyapman, o'zimga yetarlicha bilim oldim. Mana shu bilim hozir men o'zim ongim menga qancha kerak bo'lsa shuncha oladi. Men bundan 5 yil oldin o'qigan darsliklarimni vaqti kelsa o'tirib qaytarib o'qiyman, chunki konspekt qilib qo'yganman. Bundan 7 yil oldin o'qigan darslarimni vaqti kelsa o'tirib qaytarib o'qiyman, chunki konspekt qilib qo'yganman. Va mana shu konspektlarni qayta-qayta qaytarganimda yana ham chuqur anglashlar kiradi miyamga. Shuning uchun, demak, inkor dasturi yoqilgan. Mani hamma muammolarim ongimda ekan. Loyiq emaslik, mos emaslik bo'laveradi degan odatga moslashib qolgan ekan. Mani o'zimni tushunishim ishonchsiz. Bulardan qutulishni istayman juda ham. Ikkinchi darsligimizga qayting. Kira olmayapman, kirgansiz Nigor. Ustoz, insonlar bilan muomala qilishim oson bo'lmayapti. Sababi ular negativ so'zlardan, voqealardan gapirishadi. Nima qilsa bo'ladi shunga? Sababi ular meni yaqinlarim, ular bilan gaplashmay qo'ying. Yo'q, ular bilan gaplashmay qo'ying emas, siz faqatgina pozitiv so'zlarda gapirishni o'rganing. Ya'ni yozganmisiz-ku sizlar bilan pozitiv so'zlarni. Shuning uchun siz faqat o'zingiz namuna bo'lib bering. O'z namunangizni ko'rsatib bering. Bilasizlarmi, men har doim pozitiv so'zlar bilan gapirar edim. Har doim pozitiv so'zlar bilan gapirar edim. Meni farzandim, o'g'lim shu darajada bo'lmasam o'tmaganman unga dars. O'tmagan bo'lsam ham shu darajada buni tushunib qolgan ekanki, oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin men negativ so'zlar haqida gapirishni boshladim. Ya'ni buni sababi o'quvchilarimga vaqti kelsa tushuntirib bera olish kerakligini anglagan holda va pozitiv so'zni anglolmasligini tushungan holda ularga negativ so'zlar orqali tushuntirib berishga harakat qilar edim. Va shu orada negativ so'zlarni ham ishlatishni boshladim va bir kuni o'g'lim bilan gaplashib o'tirganda negativ so'zlarni ishlatganimda o'g'lim hayron qoldi. Nega bunaqa so'zlarni aytyapsiz deb o'zi menga aytib qoldi. Keyin men qaradim, "Siz bilmasdingku, siz qayerdan buni bilib qolding?" desam, "Shu yashagandan keyin men ham tushunamanda, bilamanda." deb qoldi. Ya'ni men o'rgatmadim unga. Men unga bunday demadim. Men faqat namuna bo'lib berdim. Men o'zgarganimni ko'rib, kuzatib, baribir kuzatadi yaqinlaringiz sizni. Ko'rib, kuzatib, u ham xuddi shunday bo'lib o'zgarishni boshladi. Ustoz, maqsadga yo'l mavzusidan keyin turmushga chiqishim taklifini olganimni aytgandim. 50-50 ikkilanib turibman. Faqat shu sababni tushuna olmayapman. Men kutgan eng katta maqsadim ushalay deganda 3 kun qalbim anglalmay qoldi. Meditatsiyalarni takrorlab yengil bo'ldim. Takrorlang. Aha, o'zimni yana ham kuchli his qilish uchun yana nimalar qilsam bo'ladi? O'zingizga quloq solsangiz bo'ladi. Ustozjon, menda bitta meditatsiyani qilayotganimda boshqa meditatsiyalar ham kelaveradi.
hayalim gelmem için. Çünkü fikirlerinizin cemleşini bilmiyorsunuz. Fikirlerden cemleşini organım. Я когда вижу себя в своем будущем офисе, я вижу вас всегда рядом. Это почему? Наверное, вы свой будущий офис откроете через мои знания. Поэтому, может быть, это какой-то внутренний ответ вам. Ойн жида кайсар болса, оны кандай жиловлаш мумкин. Ойн жиловла болмайды. Сафарова, ойн жиловла болмайды. Факат кина ойн билан яш муамилага муомила кылган, яш болага муомила кылгандек муомила кыласыз. Сиз яш болаңыз кайсар болса, сиз уни жиловлашга харакат кыласызмы? Яш бала кайсар болса, биз уни жиловлашга харакат кылсак, демек биз уни койимиз, демек биз уни урушамиз, демек биз уни урамиз, шуларды юлга солиш үчүн. Çünkü jilovlash degani bu negatif tarzda ong bilan muomala qilishga kiradi. Jilovlashga harakat qilsangiz, ongni hech qachon jilovlay olmaysiz. Ong bilan kelishishni o'rganish kerak. Yosh bola bilan kelishasiz-ku, to'g'rimi? Misolga, yosh bolangiz bo'lsa, yosh bolangizga sen hozir mana buni bajarsang, men senga mana buni beramanki, o'tirib darsingni qilgin. Kim biz sen bilan aylangani boramiz. Kim o'tirib darsingni qilgin, kim biz sizni biz sen bilan marojniy yegani boramiz deb bola bilan kelishasiz, to'g'rimi? Shuning uchun xuddi shunday onga ham aytish kerak. Biz sen bilan hozir o'tirib mashqlarni qilamiz-dek, hech qanaqa qilamiz, faqat ko'ramiz, kuzatamiz. Ishlasa ishladi, o'xshasa o'xshadi, o'xshamasa o'xshamadi. Biz natijani kutmaymiz. Qilamiz, qo'yib yuboramiz, qilamiz, qo'yib yuboramiz yoki bo'lmasa, hozir qilamiz, undan keyin biz sen bilan dam olamiz. Yosh bola, ong bu yosh bola, ong bilan kelishish kerak. Men o'zimdan ko'ra ko'proq boshqalarni o'ylayman. Menda shunisi bo'ladi deyman. Shu to'g'rimi? Yo'q, bu noto'g'ri, buni oldin ham aytganman. Men ham hamma darslarni konspekt qilib oldim. Juda kuchli anglashlar bo'lar ekan. Molodets, Nuhon Amanova. Shahlo Chinqulova, ustoz, menda muttaham bo'lmaslik hissi ko'proq. Ba'zida o'zimga ham bu tuyg'u ortiqchalik qiladi. Nima uchun muttaham bo'lmaslik deganda ongingiz nimani tushunadi? Chunki siz muttaham deb o'ylagan narsa boshqalar uchun muttahamlik bo'lmasligi mumkin. Har bir ong o'zicha tushunadi va shu yerda siz buni tushunib yeting oldin. U muttaham deganda nimani o'ylayapti? Bu birinchidan. İkinchidan esa haligacha pozitivga chiqmabsiz. Pozitivga chiqsangiz, asta-sekin juda ko'p insightlar kelishni boshlaydi. Xonim, endi yaqinlarni e'tiborini seza boshladim, ammo o'zimni hali ham aybdor his qilaveraman. O'zingizni kechirim mashqlarini qiling. Ustoz, juda xohladim kurslaringizda o'qishni, lekin azizam rozi qila olmayapman. Iltimos maslahat bering. Men ezoterikaga 10 yoshimdan qiziqishim kuchli. Bu bilimlar faqat meni hayotimni o'zgartirishini bilib turibman. Rozi bu balkim turmush o'rtog'ingiz ezoterikani qabul qilmas. Shuning uchun turmush o'rtog'ingizga ezoterika bo'yicha bilim olaman demang, psixologiya bo'yicha bilim olaman deng. Mening hijobli o'quvchilarim, lekin bu haqiqatdan ham parapsixologiya, psixologiya bu juda ham bir-biriga yaqin narsalar hisoblanadi. Shuning uchun meni hijobli o'quvchilarimdan ko'pchiligi turmush o'rtog'lari ruxsat bermaganlari shunday deb tushuntirishgan, psixologiyadan dars olamiz deb tushuntirishgan, ya'ni ong psixologiyasini o'rganamiz deb tushuntirishganda uydagilar rozilik berishgan. O'zgartirishini bilib turibman, qo'sh uyasida ko'rganini qiladi. Xonim, menda o'zgarishlar bor, rahmat sizga. Malatsi. Super ona, super ustoz, ilohiy ayol, samimiy inson sifatida dunyodagi yagona insonsiz, dunyodagi barcha yaxshiliklar, ikki dunyo saodatini tilayman ustoz. Taliya Xalobakot, rahmat Dilfuz azizam. Zo'r tushuntirdingiz. Farzandli bo'lishga ishonchni kuchaytirish uchun, ya'ni qo'rquvni yengish uchun alohida meditatsiya bormi ustoz? Farzandsizlik qo'rquvi bu natija hisoblanadi. Bu yerda meditatsiya emas, chuqur sessiya kerak bo'ladi.
Ustoz, qalb kasbimni anglashga tasavvurimda 2-3 ta kasbim kelyapti. Tanlov qonuni asosida tanlasam bo'ladimi yoki 2 ta kasbni ikkita kasbda ishlasam ham bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Albatta bo'ladi. Savmistit qilsangiz bo'ladi. Hammasini birgalikda savmistit qilsangiz bo'ladi. Ya'ni shuni yo'lini topsangiz bo'ladi. Mana misoliga men hozir turizm ochyapman, to'g'rimi? Turizm bo'yicha loyiha ochyapman, katta loyiha. Endi e'tibor bering, men turizm bo'yicha loyiha ochyapman-da, lekin u loyihada ham ustozlik qilyapman. Ya'ni bu yerda men ham dunyo kezishni juda yaxshi ko'raman, dars berishni ham yaxshi ko'raman. O'ylab ko'rdim, nima qilsam bu ikkalasini birdaniga qila olaman deb. Va shu bilan birgalikda loyiha yaratdim. Ya'ni endi biz men onlayn, nafaqat onlayn, ya'ni offline retreatlar ham berishni o'ylab ko'ryapman turizmni. Shuning uchun endi turizm bo'yicha ham rivojlantirishni hozir yo'lga qo'yyapmiz. Aytmoqchimanki, ham dunyo kezaman, ham dars beraman. Ha, o'zimni ikkita sevgan narsamni bajaraman. Nale xonim, ustoz 8-9 yosh bolalarda ichki negativlarni chiqarishda meditatsiyalardan foydalansa bo'ladim. 8-9 yoshli bolalar ota-onasidan o'rganadi, azizam. 8-9 yoshli aytmoqchimanki, boshqalarni uxoq farzandingiz bo'lsin, uxoq yaqiningiz bo'lsin, o'zgartirishga harakat qilmanglar. O'zingiz o'zgaring, ular o'zidan o'zi o'zgarishni boshlaydi. O'zingiz o'zgaring, mana xuddi meni o'g'limda o'xshab. Men o'zim o'zgardim, meni farzandim o'z-o'zidan o'zgardi. Bo'lmasa men unga bilim bermadim, bo'lmasa u meni darslarimni o'rganmadi, lekin o'zgardi. Xuddi shunday meni atrofimdagi odamlar o'z-o'zidan o'zgarishni boshladi, chunki ular mendan o'rganar edi, men o'zgarar edim. Men oldimda yurgandan keyin tabiiyki ular menga o'xshab ketar edi. Kimni oldida ko'p vaqt bo'lsangiz, o'sha odamga o'xshab ketasiz. His qilganmisiz? Xuddi shunday, siz o'zingiz o'zgarsangiz, ular ham o'zgarishni boshlaydi. Va bolalar, simboli bolalar juda tezlikda o'zgaradi, chunki u siz bilan bitta oilada, bitta uyda. Dalia xonim, когда я пишу в тетрадь свои мечты, то надо писать, например, у меня есть большой супермаркет. Или же надо писать, я хочу, чтобы у меня был большой супермаркет. Смотрите, если вы медитируете, то в медитации вы уже представляете, что он есть. Но если вы пишете и ставите цель, то когда вы ставите цель, вы пишете, у меня в таком-то, таком году, в такое число будет супермаркет. Но когда вы делаете медитацию, вам нужно увидеть, что он уже есть, уже существует. Qo'rquvni qanday yo'qotsa bo'ladi? Qo'rquvni turiga bog'liq, chunki qo'rquvni turlari juda ham ko'p. Yengil qo'rquvlarni ishlab meditatsiyalar orqali qilsa bo'ladi, chuqur qo'rquvlarni faqatgina sessiya orqali. Menga doim jamiyatni sog'lomlashtirish fikri bo'lgan. Buning sababi nimada bo'lishi mumkin? Balki bu sizning qalb kasbingizdir. Ustoz, hozirgi kasbimda mehrim ishtiyoqim yo'q, to'g'riroq u yerda xodimlar munosabatlar. Bu yerda kasbimga mehr qo'yishim kerak yoki bu meni kasbim emasmi? Qanday darslar olishim mumkin? Bilmadim. Aynan siz qanday darslar olishingiz kerakligini, aynan siz qanday vaqtdan o'tayotganligingizni, aynan sizdan nimalar bo'layotganligini bilishim uchun aynan siz bilan birgalikda ishlashim kerak. Chunki men bergan darsliklar bu sizlarga namunalar. Bu namunalar orqali siz o'zingizni, hayotingizni ko'rishingiz kerak. Lekin aynan sizdan nimalar bo'layotganligini bilishim uchun men aynan sizni o'zingizni, hayotiy darajangizni, hayotiy o'rningizni ko'rib chiqishim kerak bo'ladi. Buning uchun konsultatsiya va sessiyalar bor. Uydagilarim o'g'il ukamni va bolalarni tentaklikda, omadsizlikda ko'p ayblashadi. Ukam o'zini himoya qilish uchun bir so'z aytsa qattiq urushib berishadi. Bu munosabat o'zini o'ziga ishonchsizligidanmi ham? O'zini o'ziga ishonchsizlikdan. Qalb kasbimni topdim. Sizga rahmat, sog' bo'ling. Baribir janjal qilish yoki baqirish, do'q qilish bilan kelisha olmagan vaziyatni shu yo'ldan borishga qanday anglasa vaziyatni shu yo'ldan borishni qanday anglasa bo'ladi? Bu vaziyatdan qanday chiqish va munosabatda bo'lish mumkin? Bir uyda
ana shunday gaplashamiz bir-birimiz bilan. Endi bunday yashashni to'xtatishni ongli hayotga o'tmoqchiman. Nima qilsam, qanday yo'l tutsam bo'ladi? O'zgarishingiz kerak bo'ladi. Boshqalar janjal qilsa, qo'shilib janjal qilishingiz kerak yo'q. Bu shart emas. Boshqalar janjal qilsa, u janjalga aralashishingizning kerakı yo'q. Bu ham shart emas. O'zingiz o'zgarib boshqalarga ko'proq mehr berishni boshlasangiz, asta-sekin boshqalar ham o'zgarishni boshlaydi. Boshqalarni qabul qilmasligingizdan kelib chiqadi bunday inkor. Chunki hozirgi yozganlaringiz bu inkor. U janjalkash, men u janjalkashni qabul qilmayman. Siz o'sha janjalkashning yaxshi xislatlarini ko'ring va yaxshi xislatlarini o'sha janjalkashga ko'rsating va o'sha janjalkash borgan sari yaxshi tomonga o'g'irilishni boshlaydi. Surayyo, 1-2 yil oldin sizning kursingizni o'qishni maqsad qilgandim. Bunga erishdim. Sizning bilimlaringizdan bahramand bo'lganimdan cheksiz minnatdorman. Bu kursga kirganimda art intuitsiyani maqsad qilib, kecha bunga ham erishdim. Buning uchun Allohga behuda shukrlar bo'lsin. Xona meni ham suygan bandalarning qatorida ko'rgin deb tilak aytganimizda siz ko'z oldimga kelasiz. Assalomu alaykum kirdim Murat. Aha, sizdan minnatdorman ustozim, zo'r maslahatlar berdingiz. Men buxgalterman, korxona rahbarlariga motivatsiya berib ishlayapman. Ham psixologiya tushunchalarini berib ketyapman, malatsi. 9 yoshli o'g'lim sizning darslaringizni eshitib maza qilaman deydi. Dedi. Javob: Inshaalloh retritlaringizda qatnashamiz ustozjon. Dunyo kezib siz bilan yaqindan energiyani his qilish nasib qilsin. Inshaalloh, inshaalloh, inshaalloh. Retrit qachon o'tasiz? Qatnashmoqchiman. Yo'llar ochilsin. Turizm bizda hozircha yopiq turibdi, ochilgani yo'q. Ustoz, 5 yoshlik o'g'lim juda qo'rqoq, yig'loqqa va kechasi ba'zan tinmay qo'rqib yig'laydi. Nima deb o'ylaysiz? Balkim sessiya olsangiz bo'lar. Sessiyani siz olishingiz kerak, bu farzandingiz emas. Farzandlar bilan bo'lgan anaqalarda biz ota-ona bilan ishlaymiz. Azizlarim, demak, savollarga javob berish tugadi. 10 minut vaqtimiz qoldi, chunki men hozir katta guruhdagi savollarga javob berishim kerak. Shuning uchun meditatsiyani sizlar bilan birgalikda bajaramiz. Tayyor bo'lsalaringiz plyusiklar bosvoringlar. Meditatsiyani bajaramiz, chunki 10 minutdan keyin men katta guruhdagi savollarga javob berishim kerak. Plyusiklar bosvoringlar. Malatsi. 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 Demak, hamma tayyor, to'g'rimi? Demak, hamma tayyor. Malatsi. Demak, ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. O'zimizni maksimal tarzda bo'sh qo'yamiz. O'zimizni maksimal tarzda bo'sh qo'yamiz. Endi esa o'zingizni bo'sh qo'ygan holda oppoq nurli sharshara tagida turganingizni tasavvur qiling. Oppoq nurli sharshara sizni butun tanangizni poklayotganligini, butun tanangizdan negativ energiyalar sizni oyog'ingizdan chiqib ketayotganligini va tanangizni ichki organlari bari tozalanayotganligini, poklanayotganligini sizni har bir hujayrangiz, har bitta tanangizni santimetri, millimetri, barcha organlaringiz energiyaga to'yayotganligini tasavvur qiling. Barcha organlaringiz energiyaga to'yinyapti. Oppoq, oppoq nurli energiya sizni poklayapti. Tanangizni poklayapti. Sizni energetik o'rinda poklayapti. Siz hozir bo'lgan sari poklanib, bo'lgan sari energiyaga to'yinib ketayotganligingizni his qiling.
bütün tanangiz bog'lanayotganligini, bütün tanangiz sog'ayib ketayotganligini tasavvur qiling. Bütün tanada poklik, bütün tanada sog'lomlik, bütün tanangiz energiyaga to'yinganligini tasavvur qiling. Shu bilan birgalikda butun tanani poklab, energiyaga to'yintirib, asta-sekin sharshara tagidan chiqib, qarshingizdagi yo'lakka tushganingizni va qarshingizdagi yo'lakda ketayotganligingizni tasavvur qiling. Mana siz sharsharadan chiqdingiz va qarshingizdagi yo'lakka kirdingiz. Qarshingizdagi yo'lakdan ohista qadam tashlab ketayapsiz. Endi esa siz qarshingizda meni ko'rdingiz. Sizni qarshingizda men turibman. Har biringiz uchun alohida turibman. Har biringiz uchun, har biringizni qarshingizdaman. Mening ikki qo'lim, ikki kaftim siz uchun ochiqligini tasavvur qiling. Ikki kaftim ochiq va qo'limda juda ham chiroyli energetik yorqin kumush rang sharni turganini tasavvur qiling. Men o'z qo'limda kumush rang energetik sharni ushlab turibman. Bu kumush rang energetik shar o'z ichida mendan sizga sovg'ani olib turibdi. Ya'ni bu energetik sharni ichida men shaxsan sizga kerak bo'lgan sovg'ani ushlab turibman. Va bu sovg'ani siz hali nima ekanligini ko'rmayapsiz, chunki siz yo'lakdan men tomon kelyapsiz. Bu energetik sharni ichida siz uchun eng kerakli hozir shu onda siz uchun kerakli bo'lgan narsa turibdi. Bu sizga hozirgi vaqtingizda ulg'ayishingiz uchun, rivojlanishingiz uchun kerakli narsa hisoblanadi. Har biringiz uchun alohida. Qo'limdagi energetik shar borgan sari kamalakni barcha ranglarida to'lanishni boshlayapti. Energetik shar energiyani o'zidan tarqatyapti. Menga asta-sekin yaqinlashib kelganingizni, men sizga go'zal tabassum bilan boqib turganimni tasavvur qiling. Qo'limdagi energetik sharni men sizga uzatganligimni va bu sovg'ani men sizga berganimni tasavvur qiling. Qo'limdagi energetik sharni meni qo'limdan olib, asta energetik shar ichiga qarang. O'zingizni bo'sh qo'ygan holda energetik shar ichida nima ko'ryapsiz? E'tibor bering. Men sizga nima berdim? Nima ko'rdingiz? O'zingizni bo'sh holda qo'ying va energetik sharni ichiga qarang. Energetik shar ichida nima bor? Endi esa mana shu narsa meni sizga sovg'am ekanligini. Mana shu sovg'a sizni ulg'ayishingiz, o'sishingiz va rivojlanish yo'lida sizga yordam berishini tushungan holda, anglagan holda ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Nima his qilyapsiz? Qanday hissiyotlar? Endi esa chuqur nafas olib, ko'zingizni oching. Молодцы. Молодцы. Har kim o'z sovg'asini oldimi? Menga ishonch berdingiz. Sovg'a uchun rahmat, ustoz. Shar ichida o'zimni ko'rdim, demak, o'zligingizga qaytishingiz kerak.
Ustoz, men egiz o'g'illar yotganini ko'rdim, demak darhol oling. Ustoz, menga baxtli hayotni sovg'a qildingiz. Egiz farzandlarim bor edi. Malatsi. Orzularimga eltadigan yo'lni berdingiz, ustoz. Malatsi. Men juda katta davlat, boylik ko'rdim. Malatsi. Shar ichida dur bor edi. Malatsi. Xo'jayeva Dilobar. Menga bir dunyo kitoblar berdingiz, o'qib o'rgan deyapsiz. Yana zo'r inomarka berdingiz, demak, davlatga inomarkaga yetishingiz uchun bir dunyo kitoblarni o'qib o'rganishingiz kerak ekan. Cho'qqini tepasida kubok bilan turibman. Malatsi. Energetik shar ichida katta uy ko'rdim, sovg'a uchun minnatdorman. Malatsi. Menga art intuitsiya kursi uchun $600 berdingiz. Ko'nglim xotirjam edi. Malatsi. Rosa yig'ladim, qabul qildim. Aynan men xohlaganim. Malatsi. Sizdan o'zim aynan. Men shar ichida bilimlaringizni sezdim. Rangli, chiroyli energiyaga to'la edi. Men oppoq dumaloq energiyani ko'rdim. Menga ham ishonch paydo bo'ldi. Ichida kelajakdagi kasbimni ko'rdim. Malatsi. Juda yengil bo'ldi, ustoz. Jon, menga hamma kurslarimni yetadigan $3500 sovg'a qildingiz. Malatsi. Men kattakon uy, mashina va samolyotni ko'rdim. Menda juda chiroyli moddiy hayotni berdingiz. Kim meni kurslarimga sovg'a tariqasida pul ko'rgan bo'lsa, demak, sizlarga pul kelishi mumkin. Ya'ni aniq pul ko'rindimi? Demak, sizlarga pul kelishi mumkin. Siz o'sha yo'lni faqat topa olmayapsiz. O'sha yo'lni topishga harakat qilib, atrofga yaxshilab qarab ko'ring. O'zingizni bo'sh qo'ygan holda o'sha yo'lni topa olasiz. Ya'ni mana bu pul ko'rdingizmi? Demak, sizni ongingiz, sizni ichki ovozingiz sizga aytyapti, topa olasan, deyapti. Buni imkoni bor, buni iloji bor, deyapti. Vaqt omad rivoj ko'rdim. Xursandligimni ko'zlarim yoshlandi. Demak, vaqt omad rivoj sizga kerak ekan. Lalichka berdingiz. Qalb xotirjamligini va farovonlik. Malatsi azizam. Ora. Deyarli har kun davlatga loyiqlik meditatsiyangizni qilyapman bu Kia kanalingizda. Azizlarim, soat 8 bo'ldi O'zbekistonda. Men savollarga javob berishni boshlashim kerak. Эту технику тоже можно медитировать каждый день. Каждый день. Не, эту технику вы медитируете только один раз. Вот получили подарок и берете. Bu texnika bir marotaba qilinadi va o'sha bir marotaba qilingan mana shu sizga kerakli narsa bor o'sha yerda. Aynan siz uchun kerakli narsa bor va bu haqiqatdan ham sizga keladigan narsa. U keladi sizga. Keladi sizga, siz bunga ishonch hosil qilgan holda o'sha narsani qabul qilishga tayyor bo'ling, qalban tayyor bo'ling, yo'l ham topiladi osongina, imkoniyatlar ham osongina keladi. Faqatgina qabul qiling o'sha narsani, ishoning o'sha narsaga. Demak azizlar, men savollarga javob berishga ketdim. Barchangizni bugungi yakuniy darsligim bilan, darslarimiz yakuniga yetgani bilan, siz tasavvur kuchi kursimizni tugatolganingiz bilan tabriklayman. Treningimizni tugatolganingiz bilan tabriklayman. Barchangizni qalban sevaman. Barchangizni mahkam quchoqlab qolgan holda tasavvur kuchi treningimizni nihoyasiga yetkazamiz.
Balkim kimlar bilandir men qolgan kurslarimda uchrasharman. Art intuitsiya boshqa kurslarimda uchrasharman. Lekin kimlar bilandir men balkim hayotda uchrasharman. Xudo xohlasa Alloh nasib qilsa yoki bo'lmasam qolganlarga maslahatim o'z ustingizda ishlashni davom ettiring. Bu dünyaya her birimiz o'sishimiz ve ulg'ayishimiz uchun kelganmiz. Shuning uchun o'z ustingizda ishlashni davom ettiring. To'xtamang. Har doim faqat va faqat olg'a yuring. Barchangizni sevaman.